Ko'rtirganlari Farg'ona tumani Mendonobod qishlog'i yoki bo'lmasa Yangasir mahalla qurilay yig'imi hududidamiz. Agar shunda kim bilsa, Moshina bozori yo'lida, mana Moshina bozori yo'lida hashar bo'lyapti. Barcha mahalladagi yoshlar jamiyatining vakillari, yoshlar vakillari, yoshlar yetakchilari mana shu joyda hashar o'tkazyapti. Mana Hosilot Musa yetakchisi Isroil akam bosh rolda hazillatyapti. Salomat bo'linglar. Sizlar bilan Xonqiz uz YouTube kanalidan Nazirov Jahongir bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayrli qolaman. Sizlarga mana yo'lni ko'rsatib ketay. Chiroyli bo'lgan yo'l. Barcha shu hasharga kelgan. Yo'lni bo'yida ikki tomonida odamlar. Bu tomonda ham odamlar. Hayit bayram arafasida o'sha hashar bo'lyapti, xullas. Hashar elga yarasha. Yo'q, like'lar bosamiz birodalar, ko'ryapsizlar? Like'ni bosinglar deyapti. Olmajon! Qattiq urinyapti. Mana qo'rg'on tepalik bolalar ham katta. O't yuklash jarayoni ayniqsa qattiq ketyapti.